Aziz do'stlar, bugun biz ko'plab og'ir kasalliklarga yordam beradigan bir mahsulot haqidagi faktlarni siz bilan baham ko'rmoqchimiz. Nima uchun u foydali? Uni qanday qo'llash kerak? Va bu vosita qanday kasalliklarni davolashi mumkin? Mazkur savollarga hoziroq javob beramiz. Biz aytayotgan mahsulot omega 3 va omega 6 kabi ko'plab to'yinmagan yog'li kislotalarning muhim manbai hisoblanadi. Bu yog' kislotalari nafaqat yurakni sog'lom saqlashga va xolesterin darajasini pasaytirishga yordam beradi, balki ba'zi kasalliklarga qarshi kurashda ham qo'l keladi. Xo'sh, u qanday kasalliklar uchun ishlatiladi? Ushbu mahsulotdan foydalanish tavsiya etiladigan birinchi kasallik bu qandli diabetdir. Bu qondagi qand darajasini pasaytirish va tananing insulinga sezgirligini oshirish uchun qo'llaniladigan xalq vositasidir. Bu xususiyat ushbu mahsulot tarkibidagi omega 3 yog' kislotalariga bog'liq bo'lib, ular uglevod almashinuvini yaxshilashga yordam beradi. Ikkinchi kasallik artrit. Ushbu tabiiy mahsulot bo'g'imlardagi yallig'lanishni bostirishi va artrit bilan bog'liq og'riqni yengillashtirishi mumkin. Buning uchun ushbu mahsulotda ko'p miqdorda mavjud bo'lgan antioksidantlar javobgardir. Kasallikning 3-chi guruhi teri kasalliklari. Ushbu xalq vositasi ekzema va psoriaz kasalligi bilan terining holatini yaxshiladi. Xususan, psoriaz kasalligining qichishi va yallig'lanish kabi alomatlarini kamaytiradi. Buning sababi omega 3 yog' kislotalari terining holatini yaxshilashga va yallig'lanishni kamaytirishga yordam berishidadir. Ta'kidlash kerakki, zig'ir moyi, yuz maskalari, husnbuzarlar, ajinlar paydo bo'lishi, pigment dog'lari, quruqlik va terining yallig'lanishida ham yordam beradi. Ushbu mahsulotni ishlatish uchun 4-chi kasallik bu saraton. Bu saratonning ayrim turlari, jumladan ko'krak, prostata va yo'g'on ichak saratoni xavfini kamaytirishga yordam beradi. Yurak kasalliklari, shuningdek, qondagi xolesterin darajasiga ta'sir qiluvchi va yurak sog'ligini yaxshilaydigan omega 3 yog' kislotalarining yetishmasligi bilan chambarchas bog'liq. Ovqat hazm qilishni yaxshilash bu mahsulotning yana bir qobiliyati. U juda ko'p ozuqaviy tolalarni o'z ichiga oladi. Bu ichak motorikasini yaxshilashga va axlatni normallashtirishga yordam beradi. Ajablanarlisi shundaki, bu mahsulot ruhiy salomatlikka ham ta'sir qiladi. Bu esa kayfiyatni yaxshilaydi va depressiya alomatlarini yengillashtiradi. Sizningcha bu mahsulot nima? Anglaganingizdek, bugun biz oshxonamizdagi ko'plab taomlarning tarkibiy qismi hisoblanmish zig'ir yog'i haqida ma'lumot beramiz. Zig'ir yog'i zarar yetkazishi mumkinmi degan savol tug'iladi. Biz allaqachon ushbu mahsulotning afzalliklari haqida gapirgan edik. Ammo uning salbiy ta'siri ham bormi degan savol hammani o'ylantirsa kerak. Ha, zig'ir yog'i haqiqatdan ham zarar yetkazishi mumkin. Lekin agar siz uni juda katta miqdorda ishlatsangiz, bu quyidagi muammolarga olib kelishi mumkin. Birinchidan, zig'ir yog'ining kaloriya miqdori yuqori bo'lganligi sababli u vazn ortishiga olib kelishi mumkin. Ikkinchidan, ratsioningizda ushbu mahsulotning haddan ortiqcha bo'lishi diareyaga olib keladi. Uchinchidan, omega 3 yog' kislotalarining aniq samaradorligi uchun siz uning miqdorini oshirmasligingiz kerak. Aks holda yurak qon tomir kasalliklarining rivojlanish xavfi mavjud. 4-chi xavf Parkinson kasalligi va gipotireoz bilan bog'liq. Ushbu kasalliklar mavjud bo'lganda, shuningdek, bir qator dori vositalaridan foydalanilganda, zig'ir moyi bemorning ahvolini og'irlashtirishi mumkin. Shuni ham unutmangki, har qanday boshqa mahsulot singari zig'ir yog'i toshma, qichishish, shish yoki qorin og'rig'i shaklida namoyon bo'ladigan allergik reaksiyalarni keltirib chiqarishi mumkin. Zig'ir yog'ini dorivor maqsadlarda qanday ishlatish kerak? Bu savolga javob ham muhim. Foydalanish maqsadiga qarab, zig'ir moyini dorivor maqsadlarda ishlatishning bir nechta usullari mavjud. Eng oson variant uni ovqatga qo'shish. Zig'ir yog'i sog'lom yog'lar va ozuqa moddalarining qo'shimcha manbai sifatida salatlar, donlar va boshqa taomlarda juda foydalidir. Qabziyatni davolash va ovqat hazm qilishni yaxshilash uchun smetana va yogurtlarga zig'ir yog'ini qo'shish tavsiya etiladi. Ushbu moy kapsula shaklida mavjud bo'lib, uni ozuqaviy qo'shimcha sifatida ishlatish qulay. Qadrli kuzatuvchilar, biz sizning izohlaringiz va kanalga obuna bo'lishingizni qadrlaymiz. Bu kanal rivojlanishi uchun muhimdir. Videolar sizga manzur kelgan bo'lsa, like va izohlar bilan bizni qo'llab-quvvatlang.
Demak, davom etamiz. Zig'ir yog'i terini namlash va uning ko'rinishini yaxshilashga yordam beradi. Shuning uchun uni massaj moyi sifatida ishlatish yoki go'zallik mahsulotlariga qo'shish mumkin. Yuzni yoshartirish va terining degenerativ o'zgarishlariga qarshi kurashish uchun zig'ir moyi bilan niqoblardan foydalangan ma'qul. Oddiy terini kundalik parvarish qilish uchun yog' odatdagi krem sifatida ishlatiladi. Uni yotishdan oldin aylana harakatlari bilan qo'llang. Yog'li teri uchun 15 gram xamir turish bir xil miqdordagi sut bilan aralashtiriladi va 15 daqiqa davomida tindiriladi. Keyin 5 ml limon sharbati va bir xil miqdordagi zig'ir moyi qo'shing. Bu aralashma yarim soatga yuzga surtiladi va suv bilan yuvib tashlanadi. Sochni parvarish qilish uchun ularga 10 daqiqa davomida moy surtish ham foydalidir. Va agar sochlar juda quruq bo'lsa, unda 1-2 soat yoki hatto bir kechaga qoldirish mumkin. Keyin bu niqob toza suv bilan yuviladi. Kimlar uchun zig'ir yog'ini iste'mol qilish xavfli? Zig'ir yog'i zig'ir urug'iga yoki ularni o'z ichiga olgan mahsulotlarga allergiyasi bo'lgan odamlarga tavsiya etilmadi. O't yo'llari bilan bog'liq muammolarga duch kelgan odamlar ham uni iste'mol qilishdan ehtiyot bo'lishlari kerak, chunki zig'ir yog'i o't pufagining qisqarishini oshirishi mumkin. Yodda tutingki, zig'ir yog'i qon bosimini pasaytiradi. Shuningdek, dorilarning ta'sirini kuchaytiradi, qonni suyultiradi va tomirlarni tonusga keltiradi. Sizchi, ushbu mahsulotdan foydalanasizmi? Sizga uni qanday usullarda qo'llash yoqadi va bu sog'ligingizga qanday ta'sir ko'rsatadi? Video borasida o'z fikringizni albatta yozib qoldiring. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling. Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Unday bo'lsa, bizga murojaat qiling va biz O'zbekiston bo'yicha yagona bo'lgan Doktor O'z kanalimizda reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 805 0099.